Shunga o'xshagan yana bir komplektimiz, Valentin ko'chlarimiz bo'ladi. Premium sifati, originali. Dushini qaranglar. Buni ham dizayni alohida mehr berilgan. Zakazingiz bo'yicha bemalol materialni rangini ham o'zgartirib berib bilamiz. Xohlasangiz, masalan, materialni oqatib, bergi stolimiz bilan xarid mumkin. Xohlasangiz, bu kurslarimizni bergi stolimiz bilan olsangiz ham bo'ladi. Bu kichkinaroq, arzonroq chiqadigan stolimiz. Sifati zo'r, ustki qismi MDF, ножка lari g'o'z bo'ladi buni. Aytalar, razmeri kichikroq, 80 140. Bergi 90 180. Razmerlarni ham o'zgartirib berib bilamiz. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, karkaslarni qaranglar. Yong'oq ishlashlari diniq bo'ladi. Neo kursimiz ham bayni. Bu ham kreslo sifat katta, 100% g'o'z. Mana karkasini zakaz bo'yicha oldirganmiz, qoratib. Xohlasangiz korичневый, oq, qaymoq, gold rangi.